ko'p mamlakatlarda COVID-19 qayta bosh ko'tarmoqda. Bu ikkinchi to'lqinmi? Boshqa to'lqinlar hali yana keladimi? Oldingi pandemiyalar qanday kechgan edi? 1918-yil ispan grippi 50 million odamni o'ldirgan. Ispan grippi 3 to'lqinda kelgan. Ikkinchisi eng halokatlisi bo'lgan. SARS va cho'chqa tumovi ham aslida 2-3 to'lqin bo'lib kelgan. Koronavirus ham bir necha marta bosh ko'tarishi mumkin. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti hali yana halokatli to'lqinlar kelishini aytmoqda. Ko'p davlatlarda ilk to'lqin emas, aynan ikkinchisi yomon o'tayapti. Lekin bular balki to'lqin emas, shunchaki sakrashdir. Farqi sakrash tez o'tib ketadi. To'lqin esa uzoq vaqt davom etadi. Bir to'lqin ichida bir nechta sakrash bo'lish ehtimoli bor. Olimlarning aytishicha, hali ko'p to'lqinlar kelishi mumkin. Eng yomoni kuz va qishda kutiladi. Ba'zi koronaviruslar sovuq havoda tez tarqaydi. COVID-19 ni keltirib chiqaruvchi koronavirus ham sovuqni sevsa, tibbiyotlar qiynalib qoladi. Ko'plar himoyasiz, tuzalganlarda ham immunitet bir necha oyda tugashi aytilmoqda. Virus mutatsiyasi ham yangi to'lqinlarni boshlaydi. Yuzlab mutatsiya bor, ba'zilari pandemiyani og'irlashtirish kuchiga ega. Virus o'zgargani rost, uning toji hozir inson to'qimasiga qattiq yopishmoqda. Bu virus turi bizning to'qimalarni osongina ochadi. Hozir dunyoda aynan ana shu virus turi ko'p tarqalyapti. O'zgarishlar uni xavfliroq qiladi. Virusni jilolash esa qiyinlashadi. Vaksina eng zo'r yechim, ammo u uchun oylar, hattoki yillar kerak. Hozircha o'zimizni ehtiyot qilishimiz zarur. Koronavirusli dunyoda qanday yashashni o'rganib borish lozim.